Sayohatimiz devam etadi. Dünyadaki en güzel şehirlerden biri Dubai'de var. Bana şu Dubai'de hafta salonunda maşini tamirlashdi, katta biznes qilayotgan o'zimizni o'zbek o'g'lonlarini bir servislariga keldim. Mana shu servisda ko'p yillardan beri mehnat qilayotgan vodiylik, namanganlik bir akamizni bizneslarini sizlarga ko'rsatib beraman. Kami ketiga rozi bo'lasizlar, biznes sohasida bir video qilishga sal pasroqman. Xatolar uchun uzr, davom etamiz. Akam do qilamiz. Sayohatimiz davom etadi. O'sha avto servis biznesida xizmat ko'rsatayotgan akamiz o'zbek o'g'lonlaridan birlari shu yerdalar biznesda hamkorlikda desa ham bo'ladi. İş yürütücülerden birileri akamız. Bizi tanıştırsayız aka. Selam aleyküm. Şuna kadar itibar için bir madde şu taklif kigende yok demezden, ikkilenmezden bizi bir ziyaret kigendeyiz. Şuna rahmet dilçotik. Rahmet. Bizim siz kanalınızı anceden beri küsatamız. Siz koyarken postla, umuman siz kanalize, konsept, umuman fikir doğrusu, umuman başka cevap geldiği için sadde samimiyelik için köpçülük uzun patbisçilikle köpeyip gittikken. Bu yam samimiyyatı. Albatta. Miras edebilirimiz. Rahmet. Kelin gendi bir, nima deydi? Belki kep qolishingiz, o'zingizda hayotingiz babir boshida qandaydir biznesni boshlashda qiyinchiliklar bo'ladi. Mana shuni gapirib bersangiz. Ben Birleşik Arap Emirlikleri'ne 2006 yıl kelganman. Onda ben başka sohada işleganman. Anca vaqt geçe. Yaxshi tomoni, mesela Emirates Aviyalinyasi işleganman. Yaxshi tomoni itta smenada işlardik. Boş vaqtlarim ko'p bo'lardi. Boş vaqtlarimda yürüp şu o'zim qiziqqan narsalarga o'qishga o'rganishga harakat qildim. O'qib o'rganib, mesela diplom olganimdan keyin ham şu sohalarda mesela biznes yürütüş, şu sohalarda az gene pratikte ameliyat alışık için ben de imkoniyat oldu. Şuna bakıp hafta sekin daimi ravishda hafta servis sohası ürkü geçişe muvaffak bulduk. Lekin biz kampanyamız hazır, Rapido Garage nispeten yangi hisoblanadi. Start topganimizga tahminen 2 yarım yıl bo'lib qoldi. Shuning uchun hal qiladigan ishlarimiz ko'p. Lekin bizi endi biz asosiy biznes yo'nalishimiz nemis avtomobillari, masalan Audi, BMW, Mercedes, Porsche, Volkswagen va qolgan Yevropa brendlari, masalan Britaniyaning brendlari, Land Rover, Jaguar va endi shu yaqindan beri İtalya'da çıkardıkken superkarlığa ve başka brandlığa hem etibar karatışı başladık. Şimdi bir yerde hazır ben gördüm. Doğrusu yüzeyem uzayız etkenizde, yüzeyem meşhur brand maşinaları bırakken havas kılıydı. On derecede Uzbekistan'da kurmayan maşinalarımız. Şimdi ne dedi? Kıyınçılıklar da etibarın.
Qiyinchilik? Qiyinchilik ba'bir biznesni boshlash qiyin. Biznesni boshlash qiyinchiligi albatta bor. Mana shu qiyinchiliklarni aytib bersangiz, shu yosh tadbirkor, tadbirkor bo'laman yoki chet elda mana shunaqa biznes qilaman degan yoshlarga bir nimali motivatsiya bo'ladi. Qanday qilib bir shu darajaga erishganlaringizni aytib bersangiz. Biz avtoservisimizni ta'sischilari biz ikkita yaqin og'aynimiz. Men bitta asosan loyihani boshlovchi va ish yurg'izuvchi, biznes yurg'izuvchi shaxs hisoblanaman. Biznesda endi birinchi o'rinda biznesi baribir umurtqasi bilim hisoblanadi. Umumiy bilimlar yaxshi bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Masalan, yoshroq talabalarimizga, ukalarimizga aytadiganim qancha ko'p o'qisa shuncha yaxshi. Birinchidan men aytmoqchi bo'lgan narsa endi biz biznesimizni boshlanishi va undagi masalan biz ko'rgan kunlarni o'ylaydigan bo'lsak, birinchi yil qiyin bo'ladi. Birinchi yil nom qozonish kerak, bozorga kirish kerak. Bozorga kirish uchun marketing bilan shug'ullanish kerak, marketing bilan shug'ullanayotganda ham yana reputatsiya haqida o'ylash kerak. Juda ko'p narsalar haqida bosh qotishga to'g'ri keladi. Moliyaviy qiyinchiliklar keladi. Masalan, chunki siz har oy belgilangan summani topishingiz kerak, chunki rasxodlaringiz, sizning xarajatlaringiz aniq belgilangan. Undan qochib qutulib bo'lmaydi. Boshdagi hamma duch keladigan eng ko'p qiyinchiliklar shu desa ham bo'ladi. Keyin mana Dubaylik birlashgan amirliklarida shunday qoida bor ekan deb eshitdim, to'liq bilmayman. Shu bir kompaniya yoki bir firma ochganda kattaroq ulushi arab fuqarosini arab fuqarosida bo'lish kerak ekan deb eshitdim. Bu qanchalik to'g'ri? Keyin u arab fuqarosiga qanaqangi qilib topiladi? Qanaqangi qilib shartnomalar qilinadi? Qanaqangi qilib uni o'sha fuqaroga nima deydi, rozi qilinadi u arabni? Bu yer qonunchiligida kafil deb qo'shadi, sponsor olish kerak. 51% hech bo'lmaganda o'sha odamda bo'lishi kerak. U odam endi ochiqchasiga gapiradigan bo'lsak, bir so'm sarflamagan bo'lsa ham. Lekin bu g'aroyib sistema shunaqa ishlaydiki, bu yerda investorlar har holda ko'p. Kirish oson, biznes boshlash oson nisbatan. Lekin ikkinchi tomondan mahalliy hokimiyat investorni ham huquqini qanaqadir usulda bir himoya qiladiki, masalan, mahalliy arablar agressiv usulda chet ellik investorni pullarini olib qo'yish holatlari kam. Xuddi shuni aytaman, gapirib. Bu narsa kam, qanaqadir kam, shuning uchun ham bularni bu davlatga investitsiya kiritayotganlarda ishonch bor. Muammo nima bo'ladi? Muammo raqobat. Biznes o'zidagi raqobat bu hamma joyda bor narsa. Tabiiy jarayon. Tabiiy narsa u, deylik, siz kirgan industriyaga bog'liq. Bu yerda siz o'zingizga qanaqa komanda qildingiz, qanaqa baza qildingiz, marketingingiz qanaqa ishlayapti? Umuman bozordagi talab bu biznes bilan bog'liq tabiiy jarayon hisoblanadi o'z-o'zidan. Hamma joyda bir xil, O'zbekistonda ham bir xil, bu yerda ham bir xil. Lekin biznesni boshqarishda, biznesni setup qilishda unaqa juda katta muammolar yo'q. Idealni deyish ham noto'g'ri-yu, lekin unaqa katta muammo yo'q. Endi aka qanaqangidir bir investorga mahalliy bir davlat organlari prokuror deymizmi yo hokim deymizmi, qandaydir bosimlar qiladimi? Yo sinoslar degandek. Shunaqa narsa bo'lishi mumkinmi? Yo, bunaqa bo'lmaydi. Shunaqa narsa yo'q-a? Yana bir savol, endi ko'pchilikka qiziqda baribir. Dubayda mana shu avtoservisda qancha pul bilan kirish mumkin? Summasi qancha ming dollar, qancha yo million dollar? Shu yangi boshlamoqchi bo'lgan bir biznesni mana shu Dubayda qilaman deb bir niyat qilgan, nimaga baribir taxminiy summalar bo'ladi. Qancha summa bilan ish boshlasa bo'ladi? Bu siz qilmoqchi bo'layotgan ishga deylik shu avtoservis biznesiga segment. Xullas avtoservisda ham segment bo'ladi. Masalan, yaponskiy, koreyskiy mashinalar bo'ladigan bo'lsa, ularni qurilishi, ishlash prinsipi ancha soddaroq. Masalan, nemetskiy mashinalar bo'ladigan bo'lsa, ular umuman boshqacha dunyo desa ham bo'ladi. Ayniqsa elektronikasida juda ham katta farq bor.
elektron kontrol sistemi aslında ancakinden katta farkı var. Ancak ola ancak murakab olarak soplanan. Birinciden o segmenti belirleş gerek. Neme sotmaksız. Kanaka bir ürünü getirdi. Ola ne iş bulduradı. Kiyin ve bu hafta servisi siz Birleşik Arap Emirliği'nin kaç joyda kurmaksız. Mesela Dubai'de kıladigan bulsayız arayında kıymet. Şarja kıladigan bulsayız arayında arzalık. Misol uchun yana Ajman va boshqa joylarda Abu Dabi xullas shunga qarab bo'ladi. Lekin o'rtacha hisobda o'ylaydigan bo'lsak, agarda misol uchun bir o'rtacha aniga razmerdagi ustaxona avtoservis ochmoqchi bo'lsangiz, kamida 500 ming dollar bilan boshlash kerak bo'ladi. 500 ming endi bu 6 oy 1 yil o'z-o'zidan foyda chiqarish qiyin bo'ladi. Agar birdaniga marketing ishlab ketib, qanaqadir kanallar ishlab ketib, klient baza kelib kelishi boshlansa, o'sha paytda zarar ishlaydi o'z-o'zidan bu tabiiy holat. Endi ishchilar, qo'l ostingizdagi ishchilar qayer qaysi davlatdan kelgan? O'zbek yoshlari bormi? O'zbek yoshlari mana shunday joylarga kelib, endi nima deydi? Ba'zi dunyo ko'rish xohlaydi yoshlar ham bir mana shunday katta-katta bir kompaniya, chet el Dubaydagi kompaniyalarda ishlagisi keladi. Mana shu yoshlarga qanday maslahatlar berasizki, qanday bir tushunandirsiz savolni ham. Nima qilsa mana shetlarda kelib bir ishlashi, oila tebratishi, yaxshi yashashga harakat qilishi mumkin. Xo'p, bizi kollektivimiz asosan mana shu Dubaydan zbor qilingan komanda hisoblanadi. Bizda hozircha birorta o'zbek yo'zimdan boshqa. Men vaqtdan yutish uchun shu bozorni o'zidan zbor qilib oldik. Ularning xarakteristikasiga qarab turib, qaysi ishga tegishliligiga qarab turib oldik. Endi ikkinchi savolga o'tadigan bo'lsak, o'zbek yoshlariga maslahatim hozir shunaqa nima qilish kerakki, odamda ambitsiya bo'lishi kerak, odamda orzu bo'lishi kerak, intilish kerak. Qiyin narsalarga harakat qilish kerak. Oson ishlar lazzat bo'lmaydi baribir. Albatta. Oson ishni ko'pchilik qila oladi. O'shaning uchun qiyinroq narsa qilish kerak. Masalan, Elon Musk haqida ko'p o'qiladi hozirgi paytda. Juda katta trendga aylanib ketdi oxirgi 3-4 yil ichida. Mana uni chiqargan elektromobillar qiyin ish bu. Masalan, juda katta avtokonsernlar ham, Audi, BMW, Mercedes-Benz, shular juda katta tajribali avtokonsernlar hisoblanadi. Ular asosan ilg'orlar hisoblanadi. Birinchi eng yaxshi texnologiyalar, mukammal texnologiya shularda chiqadi. Lekin surpriz holat shu bo'ldiki, masalan, Elon Musk mass production deydi. Masalan, katta hajmda elektromobillarni ishlab chiqarib, masalan, dunyoga Tesla brendini mashhur qilib oldi. O'zbekistonda aniq fanlarga yaxshi o'qish kerak. Aniq fanlarni rivojlanishiga, aniq fanlarni birinchi o'ringa chiqarish kerak deb o'ylayman. Masalan, Koreya, Yaponiyani oladigan bo'lsangiz, u yerda gumanitar fanlardan ham ko'ra ko'proq aniq fanlarga ko'proq qiziqqani uchun ular ham shu taraqqiyotda ancha ko'plardan oldinda yuradi. Aniq fanlarga ko'proq qiziqish kerak demoqchiman. Fizika, ximiya, kompyuter texnologiyalari, shunaqa narsalarga juda ham e'tibor berish kerak. Hozir yoshlar agentligining rahbari yaqindagina uchrashdim. Xalq kutubxonamizga tashrif buyurishdi. Shu IT sohasiga Alisherjon Sadullayev, ham senator, ham yoshlar agentligi rahbari IT sohasiga ko'p e'tibor qaratishyapti yoshlarga. Shaxsan o'zimga ham, Rishtonda ham, shu tumanimizga ham bitta rejamizda bor. Hali reja, bir maqtanish ham kerak emas. Shunaqa IT bir ofisi qilamiz, xudo xolasa. Niyatlar bor. IT sohasi masalan bizda ham kerak. Albatta. Mana shuni savolni bermoqchimanki, qanchalik muhim IT sohasi? IT sohasi juda ham muhim. IT sohasi mexanik injiniering, elektro injiniering, electrical injiniering,
Xullas shu sohalar, kompyuter, kompyuter hozir IT sohasi bir necha sohaga bo'linib ketdi. Men ham IT bo'yicha spetsialist emasman, lekin bir narsani aytishim mumkin. Hattoki biz avtoservis sohasida ham buxgalteriyamiz. Misol uchun, ish sistemasi ochamiz. Misol bizga bitta mashina keladigan bo'lsa, birinchi qiladigan ishimiz biz unga deal ochamiz o'sha mashina uchun. O'sha tarix bo'lib saqlanib boradi. Bitta oddiy misol, masalan, shu ham biz zakaz qilib qurdirgan kompyuter programmasi bilan boshqariladi. Bazadan klientlarni, masalan, tafsilotlari hamma narsa shu programmaga borib tushadi. Endi ko'pchilikka qiziqdi, hali o'zbekni qon-qoniga singib ketgan bir adat bor. Hali pulni hisob-kitob qilishadi-da endi. Bitta ishchilarni maoshlari qancha? Shunisi qiziq. Keyin firmada endi balkim sekret bo'lsa, sirli bo'lishi mumkin. Topishi 1 yilda, 1 oyda qancha daromad qiladi? Mana shu ko'pchilikka qiziq. Keyin qancha daromad qilsa, masalan, o'sha Dubayga kelib 500 ming dollarni tikdi deylik, o'sha. Mana shu biznesga qancha daromadga kirishi mumkin? Ishchilar haqqi tushungandirsiz. Endi u savolga to'g'ridan-to'g'ri javob berish qiyin, chunki juda ham bahsli masala. Ishchilarning o'rtacha oyligi bu yerda, deylik, o'rtacha kvalifikatsiyasi bor. Avtoservisdagi elementar ishlarni bemalol qila oladigan yoki o'rtacha darajadagi ishchi uchun biz kamida 800 dollar oylik beramiz. Oyiga. Kamida 800 dollar oylik beramiz, yotoqxonasi ham bor. Soch. Endi biz men o'zim shaxsan o'zim talab qiladigan narsa birinchi o'rinda tartib, ikkinchi o'rinda doim o'sish intiladigan odam bo'lish kerak. Doim o'sish kerak, bir narsa o'rganish kerak. Men shunaqa odatim borki, masalan, kitoblarni o'zim olib kelaman, masalan, o'quv qo'llanmalar olib kelib qilib beraman. O'qib o'rganishim deyman. Shu men shu narsani kutaman. Masalan, boshlang'ich 800 dollar deydigan bo'lsa, gapim cho'zilib ketib qoldi. Masalan, texnik vazifalarni bajaradigan odamlarniki 800 dollardan o'rtacha 2000 3000 dollargacha ham bo'lishi mumkin. U qilayotgan ishi qanchalik qiyin, сложныйligiga qarab. Da. Endi yana bitta savolim. O'zimizda avto GM'da mana shu qanday qaraysiz, mana ijtimoiy tarmoqlarda kimlardir tanqid qiladi, jemdi, monopol deydi, narx navosidan nolish bor. Haqiqatdan nima solishtirib ko'rsangiz qimmat, ekspertga qaraganda qimmat. Mana shu zavodni endi yopibman bo'lmaydi endi. Iloji yo'q, rivojlantirish kerak, yana ham bir jahonga olib chiqish kerak, ming mashaqqatlar bo'lsa ham, qiyin yo'l bo'lsa ham qanday o'zgarishlar qilish kerak deb o'ylaysizki, mana shu O'zbekning mashinasi ham bir hech bo'lmasa, hech bo'lmaganda O'rta Osiyo xalqlariga bir dunyoga chiqish qiyin bo'lsa, O'rta Osiyo xalqlariga bir sevimli mashina bo'lishi mumkin. Nima ish qilsa? Qanday maslahatlar berasiz? U bizning mashinamiz emas. Birinchidan, to'g'ri. Birinchidan bizning mashinamiz emas. O'zbekistonda terilmaydi u mashina. U texnologiyalar hozir eskirgan. Agar to'g'ri gapiradigan bo'lsak, misol uchun Chevrolet, General Motors bu spesial qilingan modellarini sotgandan ko'ra Hyundai, masalan, Kia lani, masalan, texnologiya tomonida ancha rivojlanib ketib qoldi. Da. Bitta kirib o'tiring, mashinani saloniga qarang, interyeriga qarang, juda katta farq ko'rasiz. Qancha texnologiya qo'shildi. Oddiy Bluetooth. Masalan, Kia, Hyundai, masalan, Toyota ham hozir bular orqasidan ketyapti. To'g'ri, Toyota misol uchun pishiqroq korpusi, boshqasi Kia Hyundai yengilroq, lekin sifati zo'r chiqyapti. Demoqchimanki, O'zbekistonda chiqayotgan, masalan, General Motors, bir paytlar Tagdeo bo'lgan Nexia'larni chatishmasi, hozirgi holati, bu eskirgan modellar. Bu eskirgan modellar hozir masalan O'zbekistonga chet eldan mashina kirib kelyapti. Bular hammasi bari bizniki emas. GM chiqargan ham, chet eldan import qilib olib kirilgan mashinalar ham hammasi bizniki emas. Biz o'zimizniki deyish uchun hech bo'lmaganda biz elektr chiplarimiz bizda chiqishi kerak. Biz o'sha texnologiyani biz o'zimiz chiqarishimiz kerak. To'g'ri, men ham spetsialist emasman.
Masalan, bitta avto servis xolos bizga mushtaxona. Endi aylanib-aylanib yana ta'limga borib taqalar ekanda. Avvalo buni chiqarish uchun malakali kadr, malakali yoshlar kerak. Ta'lim sohasida men doim qayg'uraman. Ta'lim sohasi mening bitta fikrim har doim davlatga bog'liq emas. Har doim hukumatga bog'liq emas. Har doim hukumat yuritib o'tgan siyosatga bog'liq emas. Oilaga bog'liq. Ta'lim bu ham bitta pozitiv yuqumli kasallik. Albatta, albatta. Qachonlar masalan mana otam o'qituvchi bo'lishgan. Alloh rahmat qilsin. Saviyani ota-ona farzandiga yutqizadi. Yutqazib beradi. Ota-ona qanchalik saviyali bo'ladigan bo'lsa, fikrlar doirasi qanchalik keng bo'ladigan bo'lsa, farzand shunga qarab yuradi. Albatta. Uni hech kim o'zgartira olmaydi. Chunki birinchi o'rinda oilada olgan tarbiyasi muhim o'rin tutadi. Shuning uchun motivatsiya, ta'limga bo'lgan intilish, sifatli yashashga bo'lgan intilish oiladan boshlanadi, iloji yo'q. Ayrim odamlar misol uchun bunaqa sog'lom oila muhitida katta bo'lmagan taqdirda ham odamni o'zini siyratida bo'ladi, fitratida bo'ladi. Albatta. Shuning uchun tortib ketish mumkin. To'g'ri. Davlat ham buni nima qilish kerak? Poddeshka qilish kerak, qo'llab-quvvatlash kerak. Lekin men misol uchun ta'lim sohasida ekspert bo'lmaganim uchun, O'zbekistonda doim yashamaganim uchun olib borilayotgan islohotlarni boshqadan uncha xabarim yo'q. O'shaning uchun bilmagan narsam haqida chuqur gapirmaganim. Ta'lim sohasida gapirdingiz, keling, Dubayda ba'zi farzandlaringiz bordi, u yerda ta'lim olar. Ta'lim olishi qanaqa, sharoitlari qanaqa, maktablari qanaqa yoki bog'chalar? Men o'zim qiziqdim, lekin shu pandemiya sabab bog'cha maktablarga begona odamlar qo'yilmaydi deyishdi. Ta'lim sohasi qanaqa endi bu yerda? Pullimi yo pulsizmi yoki asosan xususiy sektor ishlaydi? Xususiy maktablar, ha? Bir sekund aka. Bemalol, bemalol. Sayohatimiz davom etadi. Dubaydaman. Shu Dubayda biznes qilayotgan akamiz bilan suhbatlashib o'tiribmiz. Ko'p yil 15 yil dediz-a? 15 yildan beri shu yerda xizmat ko'rsatayotgan. Endi kompaniyaning otini aytasiz endi. Kompaniyamiz nomi Rapido Garage. Aha. Hozir bir kichkinagina sayohat uyushtiramiz. Albatta, albatta sayohat qilamiz. Shu savolimni yana aytaman. Ta'lim sohasida Dubaydagi Emirat Birlashgan Arab Amirliklaridagi yoshlarga bo'lgan e'tibor, ta'limga bo'lgan e'tibor, bog'chaga bo'lgan e'tibor qanaqa endi? Xo'p, bu ham juda katta mavzu. Yo, endi o'zingizni oilangizdagi, xo'p, o'zim oilamdan chiqadigan bo'lsam, asosan xususiy sektor ishlaydi. Hamma narsa pullik. Maktab pullik, bog'cha pullik. Zo'r. Repetitor pullik. Misol uchun men qizimni, ikkita qizim bor. Katta qizim maktabga boradi. Kichkinasi endi 4 yoshga qarab ketyapti. Katta qizim uchun o'rtacha yiliga 5-6 ming dollar ketadi. Misol uchun 5-6 ming dollar saqlanadi. Undan tashqari qo'shimcha kruglarga beraman. Masalan, to'garaklar bor. Gimnastikaga qatnashadi, arab tiliga boradi, qo'shimcha arab tilini o'rganadi. Va hokazo. Endi nima deydi, jurnalist bo'lmaganim uchun savolim ham tugab qoldi. Endi o'zingizdagi qanaqangidir bir aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz bo'lsa, bemalol tortinmay, biznes haqida yo O'zbekiston hayoti haqida, siyosati haqida, endi siyosat shart emas, nimasi haqida, salonlari, masalan, bir do'stim aytadi, shu yana aylanib o'zimizning mashinaga aytyapti. Rastam oshgani sizga ishingizga yaqin bo'lgani uchun savol beraman. Rasta mashinani ochib tashlasa deyapti. Chetdan mashina kirib keladi. 100 minglab, 100 minglab mashinalar kirib kelganda ki, o'z-o'zidan avtosalon shunaqa ta'mirlash salonlari ochiladi deyapti. O'sha ochilgandan keyin ishchi kuchi o'zidan o'zi paydo bo'ladi, ish o'rinlari paydo bo'ladi deyapti. Mana shu fikrga qanaqa javob bera olasizki, to'g'rimi uni gapi yoki o'sha salonni, zavodni bekitib tashlaganam deyishadi ijtimoiy tarmoqda 10 ming ishchi. Qaysi biri biz uchun manfaatli, o'zbek uchun manfaatli, xalq uchun manfaatli? Buni plus va minus tomonlari bor. Men ayni paytda xohlardimki, O'zbekistonda ham, masalan, Xitoydagiga o'xshab turib, hukumat korporatsiyalari bo'lsin. Lekin foyda qiladigan, foyda topadigan bo'lsa. Masalan, Xitoyda misol
ko'p narsa haligi zamonaviy sotsializm kapitalizm chatishmasi deyiladi, lekin shularda shu narsa zo'r o'xshaydi, zo'r bo'ladi. Masalan, davlat ham o'zini foyda keltiradigan biznesiga ega bo'lsin, byudjetga pul tushsin. Chunki baribir byudjet juda ko'p narsaga sarflanadi, hukumat byudjeti. O'zim iqtisodiyot o'qiganman, o'shaning uchun fundamental bilimlarim bor iqtisodiyot haqida. Shuning uchun davlat byudjetiga ko'p pul tushishi kerak. Chunki biz o'tirib o'ylaganimiz bilan har bir sohaga pul sarflashga shart, albatta zar. Shaxsiy, masalan, xususiy sektor uchun xususiy sektor doim o'ziga ish topa oladi. Demoqchimanki, tashqaridan lekin masalan arzon moshina keladigan bo'lsa, prosto svalka bo'lib ketishi mumkin. Juda ham ko'p eski moshinalar ko'payib ketadigan bo'lsa, qo'shni davlatlarga gapingizni bo'ldim. Qo'shni davlatlarga sayohat qilganimda Tojikistonga, Qirg'izistonga bo'ldim. Moshinalar endi to'g'ri haqiqatan eskirog'i bor, yangirog'i bor. Juda ham ko'p, arzon ham. Lekin bizda o'sha eski bo'lsa ham oddiy Jiguli'nin narxi bitta BMW'nin narxi bilan deyarli bir xilda. Solishtirib ko'rsak-ki, bochxonani ochsa deylik, haqiqatan ham ko'payib ketadi deysizmi moshina? Svalka bo'lib ketadi deysizmi? Ko'payib ketadi. Yaxshi tomoni, masalan, opt bo'ladi. Masalan, biz ham O'zbekistonda bir filialimizni ochishimiz mumkin. Chunki bizning spetsializatsiyamiz o'sha nemis mashinalariga yetadigan bo'lsa, masalan, BMW'ni bizda apparaturalari bor, optimiz bor, borib turib filial ochishimiz mumkin. Yaxshi bo'ladi. Chunki eski mashinaga baribir o'xot kerak bo'ladi. Unga qarash kerak bo'ladi, uni tushunadigan odam kerak bo'ladi. Toshkentda hozir bor bilaman. Nemiski mashinalar bo'yicha mutaxassis ikkita ishlab kelayotgan spetsialistlar bor. Lekin baribir bu biz haligi nishonga olgan mashina brendlarimizni nimasi son jihatdan kam bo'lganligi uchun baribir unaqa katta abim yo'q. Chunki chet eldan kirib keladigan bo'lsa baribir mix keladi, aralash keladi. BMW ham keladi, shunda ham kelishi mumkin, boshqa brendlar ham keladi. Yaxshi tomoni dostupni bo'lib ketadi, arzon bo'lib ketib qoladi. Juda ko'pchilik mashina olishi mumkin bo'ladi. Yomon tomoni yo'q deb o'ylayman. Endi baribir uni davlat ekonomikasini yurgizadigan odamlar hisobga qo'yish kerak. Shunaqa narsa bo'ladiki, endi uni hisob kitob qilishga to'g'ri keladi. Endi ular qanaqa hisob kitob qilishadi? Bundan yomon narsa ham qidirmoqchi emasman. Buni hisob kitob qilish kerakda baribir. Mashinalarning narxiga kelsa, deylik, mana o'zimizda ishlab chiqarilyapti degan mashinalar endi Xitoydan olib kelib turib tayyorini ustiga 20-15 ming dollar qo'yilib turib sotilyapti deylik. Endi bu yerda to'g'ridan to'g'ri zavoddan kelsa kerak, adashmasam. Narx navosi O'zbekiston bilan qanchalik farq qiladi? O'zimizdan kamida 100% farq qilsa kerak. Bo'lmasa 70-80% farq qiladi. Bu yerda arzonmi yo'q? Bu yerda arzon. Bu yerda arzon. Bu yerda arzonligi sababi bu yerda o'zi transportirovka uchun qulay davlat hisoblanadi. Dengiz yo'li bor. Keyin masalan, nimadan tamojindan oladigan nimalar ham, to'lovlar ham juda ham kam bo'lganligi hisobiga betga mol jo'natish ham, chiqarish ham juda arzon hisoblanadi. Shu bu davlatning asosi neft emas. Masalan, Dubai asosi neftga qurilmagan. Neftga qurilmagan umuman. Ko'p odam neftga deyishadi-da. Yo'q, to'g'ri. Masalan, agar ochiqcha gapiradigan bo'lsak, neftdan keladigan daromad asosan Abu Dabiga tegishli. Abu Dabida, masalan, Abu Dabi Investment Authority bor. Investitsiyalar bilan shug'ullanadigan. Ular bir qancha korxona nimalari bor. Ularga tegishli investitsion fondlar, kompaniyalar bor. Ular davlat ichiga investitsiya qiladi va tashqariga investitsiya qiladi. Shu neftdan keladigan daromadni plusga ko'paytirishga harakat qiladi. Lekin Dubai asosiy o'zagini qurgan narsa savdo, erkin savdo. Kirib kelish arzon, chiqib ketish arzon. O'shaning hisobiga uylar qurilgan, binolar qurilgan, ko'chalar qurilgan, o'z-o'zidan ekonomikaga tushadigan tushum pul ko'paygan. Yana shu ekonomika deganingizga betik korrupsiya, poraxo'rlik qay darajada? Korrupsiya yo'q deyish noto'g'ri. Lekin juda ko'p ishingizni korrupsiyasiz bajarsangiz bo'ladi. Lekin korrupsiya ishlaydigan holatlar ham bor. Tanish bilishchilik, pul olmasa ham tanish bilish bilan bitadigan ishlar bitta ham bor. Lekin siz haq bo'ladigan bo'lsangiz, har qanaqa odam bilan sudlashib, sudlashmasdan yutishingiz ham mumkin.
Şimdi davlat mülozumları değilik ha. Kottası bu mesela orta bana şu bizde etken tümen diyor vilayetinin hakimi diyen dedi. Bir kanakangidir ne dedi? Tepeden kanak ağzaki topşarı uzumuzda ağzaki topşarı buluşu mümkün. Yani eti büzgün ise büzüp taşıydı. Ya keskin ise darahtı kesip taşıydı. Ağzaki büyürüyorsa kaç derecede bana şu narsalar dedi? Ya bari bir yanda sivilizovunda cevap saplanadı. Bütün dünya nigahıda durarken cevap saplanadı. Şu an çok ağzaki büyürü olabilen buna işle bu gitti. Buluşum bu gülmez ha? Ya buluşum gülmez. İtibariniz için rahmet. Dubai'de ben. Sayahatımız devam etedi. Samimi sohbet için. Sizge emanet. Selamat günü. Rahmet.